bir baxtli onajonmiz. Onoza onamizni bir-biridan mehr muhabbatli farzandlari dunyolarga arishmas, yondan aziz qizlari mendan semimiz nomlardan chiroyli qilib kutilmagan surpriz qilsin. Ani endi sizlar bilan ichkaridagi xursandchilikda birgalikda tomosha qilamiz. Aziz umidvarım, gözümün nuru anamdır. Suyanganım dil xumarım, gözümün nuru anamdır. Meni aziz umidvarım, gözümün nuru anamdır. Suyanganım dil xumarım, gözümün nuru anamdır. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdir. Yongimda hech chilmagan, allalab tinim bilmagan. Hech kimlardan kam etmagan ko'zimning nuri onamdir. Yonginamdan hech chilmagan, allalab tinim bilmagan. Hech kimlardan kam etmagan ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdir, ko'zimning nuri onamdir. Ana rahmat barcha barchaga. Avvalambor assalomu alaykum, onajon tabriklaymiz, umringiz uzoq bo'lsin ilohim. Onajon kutganmidingiz? Surprizni kutmagandingiz, a? Hozir qo'shig'imizdan o'zingiz bildingiz, kimning nomidan tashrif buyurganimizni. Albatta sizni jondan aziz dunyolarga alishmas qora ko'zingiz, qizingiz Umida singlimiz nomidan bir surpriz jamoasi tashrif buyurdi. Mana bugun sizni tavallud ayyomingiz, bugun xursandchilik kuningiz. Albatta ko'zingizda quvonch ko'z yoshlarini ko'ryapsiz, hech qachon g'amdan yig'lamang. Assalomu alaykum. Umringiz uzoq bo'lsin. Qizingiz Umida singlimiz bizga aloqaga chiqdilar. Keyin men so'radim, bugun kimni xursand qilamiz deganimda ular aytdilarki, bugun mehribon. Dunyoda eng mehribon inson onajonimizni bugun tavallud ayyomlari. Onamizni quvonch ustiga quvonch qo'shaylik, onajonimizni xursand qilaylik deya bizga murojaat qildilar. Yana bir bora tabriklaymiz, umringiz uzoq bo'lsin.
Yanadı canlarımız,
Oh,
Hey, could I get any of those days?